Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzumiz startap loyihalarini ishlab chiqish va moliyalashtirish yo'llarini qidirish. Startap o'zi nima, bilasizmi? Startap bu yangi g'oya, yangi texnologiya jarayonlarini biznes sohaga olib borish demakdir. Inson hayotini yengillashtirish, kundalik hayotimizda zarur bo'lgan ishlarni osonlashtirishga ko'makchidir. Hozirda startap loyihalari uchun juda ham ko'p g'oyalar o'ylab topilgan. Ayniqsa, hozirgi kunda taksi xizmatlari, undan tashqari yetkazib berish xizmatlari, mehmonxona xizmatlari, bilet olish xizmatlari va shunga o'xshash barcha xizmatlar hozirgi kunda bizning loyihamizga kiritilgan va slaydimizga ham hozirda mavjud. WhatsApp, Telegram, Uz, oldinlar internetdan foydalanish jarayonlari faqatgina internetda shunchaki foydalanadi. Hozir zamon talabi bilan texnologiyalar rivojlanganda saytlar ham ko'paydi va internetga bo'lgan talab ham ochganligi kuzatilmoqda. Startup biznesi umuman hech qachon bo'lmagan biznes bo'lishi kerak. Bu taqdim qilinmagan biznesni yangitdan o'ylab topish yoki bebor biznesni yangitdan texnologiyalar bilan rivojlantirish demakdir. Biznesi ko'chirma biznes degani emas. Startuplarga bizlarga WhatsApp, TikTok va shunga o'xshash barcha internet tarmoqlarida bo'lgan startuplarni misol qilishimiz mumkin. Mahalliy startuplarga hozirgi kunda taksi xizmatlari, Payme, undan tashqari AA, ya'ni arzon aptekalarni misol qilishimiz mumkin. Startup loyihasining oddiy biznesdan farqi nima? Startup loyihasi oddiygina kichik biznes, yurilma qolgan biznesdan farqi shundaki, bu texnologiya bilan birga ishlaydi, hamkorlikda birga ishlaydi. Oddiy biznes shunchaki biznes bo'lib, startup bilan ishlaganda qanday bo'lishi mumkin? Yetkazib berish, oddiygina choyxona misol oladigan bo'lsak, oddiy kundalik mijozlarni kutib turgan choyxonada startup loyihasini kiritganimizda ulgusish darajasi ko'tarilganini misolda ko'rishimiz mumkin. Dastavka, ya'ni yetkazib berish xizmatidan yoki bo'lmasam uylarni, stollarni taxlashdan, mehmon kutish jarayonlarini qilishdan va hokazo shu misolda ko'rishimiz mumkin. Loyihasini qayerdan moliyalashtirishimiz mumkin? Startup loyihasini o'zi tomonidan kredit olib yoki bo'lmasam investorlar tomonidan moliyalashtirishimiz mumkin. Loyihasi g'oyasi bilan hozirgi kunda gigant kompaniyalari ish faoliyatini olib boradi. Bularga TikTok, Instagram, Facebook, iPhone kompaniyalari faoliyatini olib boradi. Qayerga ketyapsiz? Avora bo'lmasdan tayyorgina taksi lovalari bor. Shularni chaqirtirsangiz, yetkazib berish, uyga olib boradi, uydan olib ketadi. Mana xolajon, uyga ham keldik. Telefoningizni bersangiz agar, men sizga startup loyihasiga eng maqbul lovalardan biri taksi lovasini tashlab beraman. U sizga chaqirsangiz agar uyingizdan kelib olib ketadi, oxirisida ancha yengil qiladi. Rahmat bolajon. Qishloq ketishim kerak edi. Kecha yuklangan ilovaga qarayinchi. Yuklab olingan ilovaga bir telefon qilaymizchi.
Kızım beni taksi aydın. Ne Navoiy ko'chasi, Taravli mahallasi 14-xonadon. Rahmat.